Kuni kecha Termiz shahrida maktabgacha ta'lim asoslarini mustahkamlash, bolalarning ilk yoshidan savodxonlik, ratsional ovqatlanish, sog'lom turmush tarzi ko'nikmalarini shakllantirish va oilani jalb qilishda kompetensiyaviy yondashuvni joriy etish mavzusida ilmiy-amaliy konferensiya tashkil etildi. Tadbir Mehribonlik korpusining Merri korpus O'zbekistondagi filiali, Maktabgacha ta'lim va maktab ta'lim vazirligi, Daryo epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi hamkorligida o'tkazildi. AQSh qishloq xo'jaligi vazirligi tomonidan moliyalashtirilgan Rendol bolalar ta'limi va ovqatlanish uchun xalqaro oziq-ovqat dasturi doirasida tashkil etilgan tadbirda Nukus va Termizdagi 106 maktabgacha ta'lim tashkilotidan 298 nafar pedagog va metodistlar, 46 nafar mentorlar hamda Maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi vakillari ishtirok etishdi. Termizda 24 mentorlarimiz 152 mentilar bilan shogirdlar bilan yarim yil davomida fevraldan boshlab ish olib borgan. Undan tashqari Toshkentda ham trening o'tishgan, Toshkentdan keyin kelib bu yerda kaskad usul metodi bo'yicha o'qitishdi yarim yil davomida. O'ylaymanki, keyingi fazamizda ham bo'lgan mentorlik dasturimiz xuddi shunaqa muvaffaqiyatli nishonlanib, juda ham foydali bo'ladi deb o'ylayman. Maqsad ikki tomonlama. Bu yerda ham direktorlarni ham boxabar qilish, keyin o'zlarini bir-biridan o'rganish va fikr almashish va Termiz bilan faqat Surxondaryo viloyati bilan chegaralanmasdan, masalan, Qoraqalpog'iston Respublikasi bilan, Toshkentdan kelgan mehmonlar bilan ulardan ham o'rganish, ularga o'rgatish ham. Mana ko'rib turibsiz, Norvegiyadan mehmonlarimiz kelgan, Toshkentdan spikerlarimiz kelgan, hammasi mana Termiz davlat universitetining dotsenti o'zini chiqishlari bilan hammani xursand qildi bu yerda. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu har tomonlama o'rganish uchun ham, o'rgatish uchun ham juda yaxshi platforma bo'ldi bugungi konferensiya deb o'ylayman. Kelajakdagi reja, biz community of practice deymiz ingliz tilida, dasturimiz tugagan yangdan keyin ham qandaydir o'zi jamoa bo'lib qolishadi-da bular. Уже, masalan, 200-dan 300-tadan oshiq treningdan o'tgan domlalarimiz bor. I dastur tugagandan keyin ham bir-biri bilan ulashib, hamma yangiliklarni birgalikda baham ko'rib, o'zaro rivojlanib yurishi shu eng katta maqsad deyman. Albatta, bu maqsaddan kim naf oladi? Bizning bolajonlarimiz naf oladi. Ular to'g'ri ovqatlanishni o'rganishadi. Biz o'qituvchilarimiz ularga chiroyli muomala bo'lishni o'rganishadi. Tadbirda so'zga chiqqanlar maktabgacha ta'lim tashkilotlarida erta yoshdan savodxonlikni rivojlantirish borasida pedagoglarni tayyorlashning ilg'or xalqaro tajribalari xususida fikr almashdilar. Shuningdek, bolalarning xotirasi, hissiy va ijtimoiy o'sishini rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Konferensiya davomida Mehribonlik korpusining maktabgacha ta'lim tashkilotlari o'qituvchilari uchun tasbih rivojlanish dasturi doirasida erishilgan yutuqlar bilan baham ko'rildi. Ishtirokchilar pedagoglarga yordam berish usullari, mentorlik strategiyalari, jamiyat va oilaning erta yoshdagi savodxonlikka ko'magi, bolalarning sog'lig'i hamda gigiyenasini qo'llab-quvvatlash masalalarida o'z fikr-mulohazalarini bildirishdi. Biz amaliy konferensiya qatnashib kelyapmiz. Konferensiya mavzusi maktabgacha yoshdagi bolalarga erta savodxonlikka, gigiyena va sog'lom ovqatlanish haqida mavzu bo'yib o'tadi. Qatnashgan mentorlar dastur doirasida o'rgangan o'z bilimlarini, malikalarini o'z shogird pedagoglarga o'rgatib, amaliy ko'rsatib bermoqda. Yangi tajribani o'rganamiz, yangi metodlar, interfaol metodlar, o'yin usulida balaga ta'lim tarbiya berish o'rgandik. Ma'lumot uchun aytib o'tish joizki, Marko Rendol ta'lim va bolalar ovqatlanish dasturi O'zbekistonning qishloq xo'jaligi hududlarida bolalarning erta yoshdan ta'lim olishga yo'naltirilgan 5 yillik dasturidir. Uning maqsadi maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bolalarning ta'lim va ovqatlanishini yaxshilash hamda ularning umumiy rivojlanishiga ijobiy ta'sir ko'rsatishdir.